Hammaga assalomu alaykum, azizlar. Bugun sizlarga 410 million so'm xonadonni e'tiborlaringizni havola qilib o'tamiz, azizlar. 410 million so'm jihozlar bilan 400 million so'm takirna beriladi. Takirna, azizlar, кухня da кухня, gaz plitasi qiladi. Ish xonadonimiz bo'ladi. Hali намашинка места lari bor. Hurmatli vatandoshlar, konditsioner chiqqan, gaz, suvda muammosi yo'q. Ajoyib bir место da, azizlar, chakkada bo'ladi. Chakka парник dan kirib kelsangizlar bo'ladi. Narx ham zo'r, местоположение ham yaxshi, o'tirimli xo'jaliklar yanında, hurmatli vatandoshlar. Shu ishlar ham bor, hammasi remontdan chiqib turgan xonadon. Bismillah deb giramiz, kirgandan beri eng dalam qismi bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar, enine bir 3 23 30 lar bor. Uzinasi bir 8 metr arkayin chiqadi, hurmatli vatandoshlar. Yurtingizning xohlasangiz shu hamma jihozlar bilan olsangiz bo'ladi, xohlasangiz jihozsiz ham takirni olsangiz bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, bu yerda настенный двухконтурный котёл lar qo'yilgan, stabilizatorlari bor. Oyoq laminat pol, тёплый pol qilingan, hurmatli vatandoshlar. Oyoq tiydan qizadi. Hamma yeri oyoq tiydan qizadi ekan, hurmatli vatandoshlar. Registrlar yo'q. Кухня da bu yerda кухня gaz plitasi bor. Bu yerda так и так qiladi, azizlar. Bu yerda umuman ekitilmaydi. Kir mashinalarni xohlasangiz qoladi, xohlamasangiz olib ketiladi. Bu yoqda санузел qismi bo'ladi. Санузел ham chiroyli qilib taqlangan, hurmatli vatandoshlar. Katta vanna, bu yerda unitazlar, раковина si hammasi taq holatida. Faqatgina kelib yashash kerak, hurmatli vatandoshlar. Ikki xonadonimizdan million marta zo'r. Bu yerda eng ozgina bir kichkina bo'lsa ham bog' qismi bor. Oshxona qismi kafel qilingan ekan. Лестница ni tendayning mayda ko'maka места lari bor, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda тёплый pol kollektorlar shu yerda joylashgan ekan. Aerosollar qo'yilgan suv qizdirish uchun. Bu yerda TV zonasining. Bu yerda bizda лестница miz yog'ochdan o'tilgan. Qurushdan yerlar перила lar qo'yilgan demirdan. Bismillah deb ikkinchi qavatdan chiqamiz. O'ngda спальня sining yurib turgan bu yerda bir 324 metrlar chiqadigan спальня qismi. Bu tarafda esa zal qismi bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Zalimiz ham 6 metrlar bor, yana 3.30 lar arqon chiqadi. Azizlar, обой dan chiqib turibdi, pardalar osilgan, потолок chetlari gipsokarton. O'rtalar натяжной, hurmatli vatandoshlar. Bahosini yana bir takrorlab o'tamiz, azizlar. 410 million so'm hamma jihozlar bilan sotiladi, taqirini 400 million so'm. Dokument hech qanday muammosi yo'q. Gaz, свет, suv bor. Bog'cha, maktab yanginasida, hurmatli vatandoshlar. Bir odim yerda joylashgan. Chakka парник ko'chadan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, azizlar, Jilxona svetofori tarafdan kirib kelsangizlar ham bo'ladi, azizlar. Zo'r место da, shuning ajoyib bir местоположение da ikki qavatli xonadonimizga e'tiboringizni havola qilib o'tdik. Qiziqqanlar telefon qilarsa, hamma sog'lik omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.